Desa nima deysiz endi? Yolg'onchi ekan deysizmi? Yolg'on bo'lmaydida aka, to'g'ri gapiraverish kerak. Endi uni siz haligi men aytgan Rustam degan shu menman teng, lekin aka deydi. Akaman, akamni arxivini oldi, haligi Qobil Cho'loqni arxivini olgan odam. Uyda yotibdi haligi pensiyalar. Man endi qo'llari ketdim, ko'rdim. Uzr, Obzon. Baylatib qo'ydi, Aziz ham baylatib. Endi siz meni olib qo'yasiz, mashina aylantirib. Rahmat. Mana. Yo'q, birinchasi Soyuzda. Bunday qilsa olib qo'ysangiz. 5 minut aylantirib, asli tugaguncha aylanib, lentada o'sha turing deb man qo'yib, anaqa qilib chiqarganman. Suvga ham olib qo'yasiz bir yo'la. Endi bo'ldi. Bu degan 3-4 uchta ashula, bitta ashula yana so'raydi. Ha, anavi Mahmud boru Germaniya. 400 ta ashula bersam, "Ey, yana chuplab qo'ying, yana ikki dona tashlang" deyapti. Ya, uyingizdan keling, salom alik qilib qo'ydim ekan aka. Bu Mahmudingiz super o'g'ri-yu. Men ham hayron qolganman. E, Sizdaylar bo'larmiz bizda, bizda ham bordir. Muzrab aka, ama ashulalar serob ekan. Juda serob. Eski ashulalar ko'p bor. Endi keldi, ashulalar keldi. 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 Tashlab.